Assalomu alaykum qadrli Umid Rashidov YouTube kanali chorva ishqibozlari. Do'stlar, bugun obnachilarimizga yana dehqonlardan i uylardan sotiladigan mollarni yoritib boring Umidjon degan akalarimiz uchun maxsus video kutib olasizlar. Xohlasangiz qo'zili qo'y, xohlasangiz bug'ozidan, i xohlasangiz to'xlisidan, hammasidan bor, jami bu yerda 31 ta tuqqan qo'yimiz. 18 ta bug'oz qo'yimiz bor. Undan tashqari 21 ta to'xli qo'ylarimiz bor. Qo'ylarimiz sastanasi juda zo'r. Kimga agar ishonchli, sog'lom, toza mollar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqasizlar. Manzilimiz Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Erpet Darband mahallasida. Bemalol kelaverasizlar yo'lni boshida. Leshozga kelgandan keyin mana shu pastdagi telefon raqamlarga aloqa chiqsangiz, akalarimizni o'zlari sizlarga yo'lni tushuntiradilar, i qiynalmaysiz. Xullas, agar siz Muzrabot darvozadan kelsangiz, mana bu yerda aqlli bekat bor Erpetda. Aqlli bekatni oldiga kelib, Vurchatka sey ham bor. Shu yerdan telefon qilsangiz, yo bo'lmasa akalarimizni o'zi bilan telefonlashsangiz, o'zlari to'liq yo'lda tushuntirib o'tadilar. Endi qo'ylarimizga kelsak, hammasi aytganimizdek sog'lom, dehqondan. Do'stlar, qo'ylarimizni endi narxini qulay bo'lsin deganlar uchun ko'rsatyapmiz. Aytganimizdek, mana dehqondan molxona, mana bu yoqda cho'pon emas. 3 million 200 dan xuddi mana shu tuqqan qo'ylarimizni narxi, ona bola qo'zili qo'ylarimiz 3 million 200 dan albatta kami bor. Qo'zilarni ham ko'rishingiz mumkin. Erkagidan ham bor, urg'ochidan ham bor, i egizidan kerak bo'lsa egizidan ham bor. Hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'pi egiz tuqqan ekan. Bug'oz qo'ylarimizni narxiga kelsak 3 milliondan aytilyapti. Savdoqlar joyi bor. Bemalol, behijolat telefon qilib gaplashasiz, kelishtirib beriladi. Agar Umid Rashidov obunachi bo'lsangiz, juda ham zo'r bo'ladi. Ana endi to'xli qo'ylarimizga kelsak, ularni 2,5 milliondan baho qo'yilyapti. Kelib, uni ham ko'rib, savdolashib olasizlar. Qo'ylarimizni yoshiga kelsak, 2 tish, 4 tish, 6 tish qo'ylar. Hammasi. Qarisi yo'q. Ko'rasizlar, mana qo'zlari zotni yaxshi bergan. Yem yeb yotibdi mollar. Hammasi zo'r. Bemalol ko'raverasizlar. Vaqtimiz ko'p, i ko'rsataveramiz. Mana qo'zlarni ko'ryapsizmi qanday bo'lgan? Qo'zlari ham juda zo'r. Mana hammasi egiz tuqqanlari ham bor. Yaptimi? Bo'ldi, mana yemlarni bersangiz qo'zlari xudo xolasa olgan pulingizni mana shu yilda o'ziga qoplab beradi. Qo'chqor qo'zichalari. Bo'ldi, mana ikki mahal yemini yeb yotgan ekan. Telefon qilaverasizlar, gap so'zi yo'q. Aytganimizdek, Umid Rashidov obunachilariga har doim chegirmalar va aksiyalar bor. Yaxshilab ko'rsataman, ko'rib olasizlar. Agar rasmlari kerak bo'lsa, keyin ham o'zlari rasmlarini ham tashlab berishadi. Bizni boshqa viloyatdan turib, masalan, Vodiy, Andijon, Farg'ona, Qo'qondan yo bo'lmasa Toshkentdan kuzatayotgan akalarimiz uchun hammasini bir joyda olaman desang, siroshni. Mana bugungi sanamiz 2024 yil 30-yanvar. Yanvar oyini oxirgi kunlari. Mana shu bugun kechga iloji boricha chiqaramiz qo'ydi 30-yanvar sanasi bilan. Videoni ko'rgandan telefonni bosasiz, hammasini bir joyda olaman desangiz, xullas 71 tami o'shanaqa. Hammasi bir joyda olaman desangiz, vabshe chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Sababi qo'ylarni sotilayotgandan maqsad kasal emas, boshqa emas, pul zarur emas, joy yo'q. Bu ko'p yildan beri cho'ponlarda yurgan mollarimiz. Hozirda esa cho'ponlar joy masalasi yo'qligi uchun ajratib berishgan. Bu yerda qarovchi yo'qligi uchun akamiz sal qo'l yetishmayapti deyaptilar, shuning uchun sotilyapti. Lekin molni sog'ligi hammasiga javob beriladi, albatta. Mana qo'zichalarni bitta ko'rsatib qo'yak ishqibozlar uchun. Agar qo'y olmasdan qiziqishga ko'radiganlar bo'lsa, bittadan layklarni bosib, kommentariyada omad deb yozib qo'yasizlar. Chunki sizlar bosgan layklaringiz hisobidan mana shu videolar ko'proq odamlarga tarqaladi. Bo'ldi, haydang endi qo'yga. Mana ko'rib o'tdingizlar. Bunaqa narx menimcha hali bozordan bo'lmasa kerak.
Albatta kelishtirib beriladi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Narx qimmat ekan, u ekan, bu ekan demangda. Telefon qiling. Hammasini agar aytganimizdek bir joyda olsangiz, juda chiroyli qilib beriladi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Endi esa mollarimizni joylashtiramiz. Oluvchilar bo'lsangiz, telefonni bosasiz, telefon kecha kunduz ishlaydi. Mana yemga qarab ketdi mollarimiz. Agar telefon raqamlar bir urganda ishlamasa, agar qayta-qayta qilaverasizlar. Sababi Surxondaryoda antenna masalasi salgina qiyinroq. Qayta-qayta tersangiz aloqa chiqsa bo'ladi. Dehqonlarda mana shunday sotiladigan mollar bo'lsa, kanalimizda qo'yib bemalol sotsangiz bo'ladi. Undan tashqari, bitta, ikkita sotiladiganlar bo'lsa, Telegram guruhimizga qo'yib sotsangiz ham bo'ladi. Telegram guruhimiz opsiyada silkasini qoldiramiz. Va ular tasavvur qilishyaptiki, daladan keldik, endi yem berishadi deyapti. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Nasib keyingi videolarda ko'rishguncha.